Mana to'g'rilab qo'yishni. Ne tursa yaxshi ekan. Yoqasiga. Давай. Nima deymiz? Bu safar lirik chekinish qilamiz-da. Bir, ikki, uch. Assalomu alaykum, Sonlar yaxshimi kanalini kuzatib boruvchilar va endi kuzatishni boshlaganlar. Sonlar yaxshimi kanalimizda o'zi nomidan bilib turibdi. Asosan ko'ngilochar, informatsion dasturlar tayyorlaymiz. Bugungi dasturimizda sal lirik chekinish qilyapmiz. Yangi yilda do'stlarimiz bilan o'ynagan eng qiziq o'yinlardan bittasi, juda qiziq, sizlar bilan ham bo'lishgimiz keldi, bir o'ynab sizlarga ko'rsatamiz. Headbands. Xo'sh, bu o'yinimizni qoidalari hamma o'yinchi bir-biriga o'sha o'yinchiga ko'rsatmasdan karta o'rnatib qo'yadi bu yerga. Peshonasiga ko'rib turganlaringdek bizda band turibdi va o'sha narigi o'ynayotgan odam o'zini boshidan nima turganini tasvirlab topish kerak. Oxirida qolib ketgan yutqazadi, topgan odam chiqib ketaveradi. Demak, o'yinni boshladik. Yes. Boshladik. Hay. Nimaga baba? Kanalga nima kerak? O'rganib qo'yibman. Okey. Okey. Xo'sh, hammaga shillab tarqatamiz. Yes, katta shillagan deysiz. Okey, let's go. Juda qiziq o'yin. O'yinimiz yana bitta tomoni, bizda kartalar bor. Mana shu kartalarda u osonlashtirish uchun savollar bor. Shu savollarga qarab turib, savol berib, berib, berib topiladi, okey? Exactly. Okey. Demak, sizga karta, Tohirjonga taqas, bu sizga, menga taqas, bu o'zimga, Abdurahga taqaman. Kartani qoidasi o'ziga taqilayotgan kartani ko'rmaydi. Bratishka. Soch ko'ringan yo'q. Okey. Okey. Relax. Demak, Men taqaman. Yehe. O'ziga o'xshagan tushdi. Sen ham o'zingga Soching o'xshagan juda g'alati tushib qoldi-da. Endi iloji yo'q ekan. Okey, okey. Kenchana, kenchana. 괜찮아요. Endi qaybaba o'ynaymiz. Kimdan Okey. boshlanishiga. Давай, yutqizgan odam boshlaydi. Okey. Hay, bay, bu. Okey, sizdan Okey. boshlanar ekan. Men savol berishim kerak, Ha, savol berasan, o'zing topishing. Ha, okey. Endi bu yerda inglizcha savollar bo'ladi, o'zbekchaga tarjima qilib O'zbekchaga. beramiz. Xo'p. Men hayvonmanmi? Hayvonsan sen. Yirtqich hayvonmanmi? Yo'q, yirtqich hayvonsan. Okey, Demak, next. menga o'tadi. Right, yeah. Mana topolsa, keyingi savolga o'tib ketaveradi, top, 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 oxirida topadi. Endi keyingi savolni men beraman o'zimda. Ha, men hayvonmanmi? Yo'q. Hayvon emasmanmi? Hayvon? Hayvonmi kirmaydi bu? Hayvonga kiradi. Iye. Hayvonga kirmayman. Hayvon nima degan? Hayvonlar qaysilar? Misol uchun senga. Hamma Hayvon, hayvon. joni bor narsa hayvon. Hayvon va uni ichida subkategoriyasi bor-da uni. Hayvon ekanman demak. Yes. Hayvon ekanman, okey. Uy hayvoni emasmanmi? U hayvon emas-da u. Uy hayvoni emasmanmi? Yo'q. Okey, to'g'ri javob. Yo'q. To'g'ri savol berdim-ku. Uy hayvoni emasmanmi Uy dedim. hayvoni emas-ku u. Uy hayvoni qilib boqadi-ku, pet Ha, qilib. boqadi ham. Ikkalasini ham. Uy hayvoni ham emas. Yes. Uy hayvoni ham. Demak, Yes. davom etsam bo'ladimi? Yes. So'rab Qanaqa savol ko'raman. bersam bo'ladi? Hozir men so'rab ko'raman. Sen qarama telefonga o'zi. Oyoqlarim Yo'q, bormi? ko'ringan yo'q. Yes. Yes, oyoqlari bor. Suza olamanmi? Yo'q. No. Okey, Keyin okey. sen berasan. Meniki. Qushmi? Nice. Qushmanmi? Qushsan. Qanaqa qushman? Bunaqa savol berib olmaydi. Qush bo'lsam hayvonmanmi? Hayvonsan. Qush bo'lgan, qush bo'lgandan keyin hayvon bo'lasan. Boyo'g'limi? Yo'q. Okey. Yirtqich hayvon emas ekanman. Yes. Okey. Uy hayvonimanmi? Yo'q. Bo'ldi, o'tkazamiz. Okey, keyingisi. Hayvon bo'lsa degandan uy hayvon. E, sen menga savol berishing kerak, unga emas. Farqi yo'q. E, okey. Ha, bo'pti, bundan Ya, savol. shunaqa bo'lishi kerak, Shunday ya. bo'lishi kerak-da. Shunaqa qilgan. Sen bundan Yo'q. so'raysan hozir. Keyingisida. Keyingisida so'raysan. Okey. Men sendan so'rayman. Ucha olamanmi? Yes. Ucha olsam. Pet sifatida ham boqa olishsa. Pet sifatida boqa olishadi-da, to'g'rimi? Okey. Uy hayvoni sifatida. Okey. Burgutmanmi? Yo'q. Yo'q. Pass. Sen burgut bo'la Yes. olmaysan. Men so'rayapman sendan. Yes. Qush bo'lsam, uyda boqiladimi? No. Can be domestic. Uyda boqsa ham bo'ladi, lekin Bo'ldi, tugadi meniki. Uyda boqilmadimi? yo'q, keyingi savol domestic qilsa ham bo'ladi. Ha. Ikkalasi hamda. Demak, burgutmi? Copy paste qildik-ku. Yo'q, burgut emas. Men bundan oldingi savolim yirtqich emasmanmi dedim. Yirtqich emasman ekan. Uy hayvoni qilib boqsam bo'ladimi dedim. Yo'q. Yo'q deding. Uy hayvoni qilib boqsa bo'ladi. Boqyapti ham-da. Odamlar boqadi uni. Ha, ilonmi? Ah, Congratulations, congratulations. Good. Qayerdan ko'rib olding sen? Yo'q, uy hayvoni qilib boqsa bo'ladi deganiga birinchi yo'lbars keldi. Yo'lbars keldi, lekin yirtqichmi, yirtqich emasligini bildim-da. Bu yirtqichga ham kiradi-ku. To'g'ri. Yirtqichga ham kiradi, yirtqichmasga ham kiradi. Uy hayvon qilib boqaman buni. Давай, Ha, давай. boqaman. Keyingisiga o'tamiz. Men, ha? Tuxum qo'yamanmi? Tuxum qo'yib qo'yaman. Qo'yib berasan. Bitta bitta hint beraymi shu yerga? Yo'q, Yo'q, qo'yma. hint ham berma, Xitoy ham berma. Patlarim bormi? Yes. Kattamanmi? Yes. Katta emascha. No, no, no. Yeah, that's a mistake. Katta emassan. Okay. Pass. Qushman. Uyda boqsa bo'ladi. Uyda boqilsang bo'ladi. Nima bo'lishi mumkin? Qushlardan. Kengroq fikrlar, go'shtini yesa bo'ladimi degan savollarni Ha, go'shtini yesa bo'ladimi? Go'shtini yeyishadi. Koreyada ayniqsa. Tovuq go'shtimi? Yo'q. Tovuqmi? Tovuq go'shti emas, tovuq emas. Yo'q, Tovuq qushlar emas. kiradimi? Tovuq emas. A, meni go'shtimni yesa bo'ladimi? No. No. A, yo'q, e. Yes. Okay. Koreyada ko'p boqiladi. Ko'p go'shtini yeyiladi. Ko'p go'shtini yeyiladi deyapti. Qush bo'lsa. Ko'p go'shtini yesa. O'rdakmi? What is this? Is it a parrot, man? What the heck? Xuddi aytdimki, xuddi o'zingga o'xshagani tushdi dedim. To'tsan, to't. Давай, bo'lmasa. Okay, next one. Keyingisi. Bularni olib tashlaymiz. Yeah. Keyingi raund boshlandi. Yana bitta shiyla bor. Yashil shart, shiylangan. 1 2 3. Давай, ketdik. Men senga taqaman. Ha, Yes. taqinglar, ochmasdan turib. Ye. Mana. Bu bitta bunaqa ko'rsataylik. Yaxshi ko'rinmay qolishi mumkin-da. Menga ham ko'rsatadimi unda? Okay. Senga taqamiz. Buni ham bitta ko'rsatib yuboraylik. Bunaqasiga ekan. Okay. Nima bu? Yo'q, aytolmaymiz. Давай. Men taqay. Ye. Bunga ham bitta ko'rsatib yuboramiz. Bu Sen ham nima? ko'rib olasan? Yo'q. Come on. Okay, nice. Kim yutqizgan bo'lsa, o'shandan boshlanaveradi. Yeah. Okay. Sen yutqizingmi? Hayvonmanmi? Yes. Yirtqich hayvonmanmi? Yes. Hayvonlar shoximanmi? Yo'q, pass. Okay. Lekin juda narrow qildim. Hayvonlar shohi deb nimani nazarda tutyapsiz? Hayvonlar shoxi emas-da. Okay. Hayvonlar shoxi emas. Hayvonmanmi? Menga ber Hayvon savollar. Bunga ber. Menga ber. Hayvonmanmi? Yo'q. Okay, pass. Nimaman uni? Men haligi joni bormi? Yo'q. Yo'q. Okay, jon spread ekan. Sen so'ra. Men nam joylarda yashaymanmi? Yo'q. Aniq javob beringlar. Can be. Bo'ladi. Okay. Yo'lbarsmanmi? Yeah, pass. Pass? Bo'ldi, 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 yeah. Yutdimmi? Yes. Oo, yo'lbarsman. Ketsin. Okay, ikkalamiz ekan. Senda ber. Joni bormi? Yo'q. Okay. Shovqin chiqaradimi? Yes. Samolyotmi? Ha. Qayda? Qayerda bo'ldi? Qayda yo'q? Jasper nima shovqin chiqaradi, hadi samolyot keldi miyaga. Menda nima ekan? Meniki? To'pda. To'p ekanmi? Давай, ber. To'p. To'p bo'ldi. Men bu o'yinni yorib yuboryapman. Sen vazifa qilib kelibsan. O'zing tushsanmi? Ko'rsatib qo'yaylik bir. Menga ham Ha, ko'rsatinglar. bo'ldi. Topolmaysan bu safar endi. Yo'q, a? Okey. O'zi Topalam. tushgan bo'lsa, ha, bo'ldi, topdim. Qayerdan topding? Okey, bunisini qarab tur. Ya, men menga ya. Bu qarab tur. Ma. But he's not. Okey. Sendan boshlanadi. Bundan so'raysan. Jonivormi? Yes. Hayvonmi? To'g'ri bo'lishi mumkin. Yes. Hayvon. Hayvonmi? Hayvon, hayvon. Yo, yo, men aytmoqchimanki, hayvon. Go'shtni yesa bo'ladimi? No. Yo'q, bo'lmaydi. Keyingisi. Ah, joni bor, a? Jonivor. Shovqin chiqaradi. Shovqin. Ah, uylarda uchraydi. Yes. Uy hayvoni. Pashshami? Pashsha. Yo'q, Uy hayvoni qilish. yo'q, uy hayvoni demas, uylarda uchraydimi dedi. Pashsha juda uchraydi. O'shaning uchun uy hayvoni dedim. Uy hayvoni dedim. Ha, voy, didn't catch it. Okey. Okay, next. Jonim yo'qmi? Joning bor. Okey, pastda. Okey. Afrikada uchraydimi? Uchraydi. Ya. Yirtqichmi? No. Yirtqichmanmidi? Yirtqichmanmi? Yo'q, yirtqich. Yirtqichmasan. Mushukmi? Ah, Sen qayerdan topib olyapsan? Pet dedi-ku. It topib tashladik-da. Jonim bormi? Ha, bor. Hayvonmanmi? Hayvonsan. Uy hayvonimanmi? Ha, uy hayvonisan. Uy hayvoni ham qilsa bo'ladi. Uy hayvoni o'zi. No, uy hayvoni ham emas. Iye. General uy hayvoni ham emas-da. Yo'q, e. Pashsha uyda boqadi. O'zbekistonda ham. Endi sen unaqa toraytirib berma-da. O'shada. O'zbekistonda uyda boqiladimi? O't yeymanmi? Aha. Ko'ra olgan narsa chiqadi shu. Sut beramanmi? Yes. Sut beramanmi? Ah, Sut beryapsan. sut beramanmi? Pashta uyda boqilsa, sut bersam. Boshqa joyda, ko'chada ham boqiladimi boshqa joyda? Ya'ni yovvoyi ham bo'lishi Yo'q, mumkin. yo'q. Yovvoyi qilib boqilmaydi, yovvoyi bo'ladi. Yo'q, emas. Bor, Sen boshqa. bilmas ekansan. Man bu tugab olsin, keyin aytaman men senga nimaga. Otmanmi? Bas. Unga ber. Ha, sut berasan dedik-ku. Otni ham sutini Otdan tushadi-yu, sut, qimiz. Ha. Yirtqich bo'lmasam, Afrikada uchrasan. Afrikada uchrasan. O'zbekistonda yo'q. O'zbekistonda yo'q. Koreyada ham yo'q. O'zbekistonda Zooparklarda bormi? uchramaydi. Zooparklarda Zooparklarda uchraydimi? Zooparkda bor. Filmanmi? Oho! Oh, that's a great man. Bas. Echki san. Yeah. Echki yo'q Uy qiladi. hayvoni-yu. O'shada. Echki, tog' echkisi ham Bu bor. tog' echkisi emas-ku. A, zato echki echki bu. General fikrlanyapti. Bu yerda tog' echkisi ham bor-ku. Ber. Buni narsa. bu Ha, sen narsangizni. Tog' echkisi. Menga teyrog'ini beringlar, брат, kerak, qo'yapsizlar. Menga ber bitta. Ya mana. Okey. Men senga taqaman. Давай. Ye. Hozir men yutyapman. 3 marta o'ynadingmi hozir? 3 3 3 0 bo'lyapti. Okey. Okey, sen yutyapsan. Okey. Qara. Nima ekanman men? Mana echki. Ehe. Qara, menga qarachi. Mendan boshlanadi. Nima? G'alati rasm ekan, to'g'risi. Men seni ko'zingni aynab ko'ra olaman. Unaqa qilma ha. Topa olmaysan meni bittasi. Mana shundan savol bergan, mana shundan savol bersalar chiqadi. Javob. Hayvonmanmi? Yes. Sen sendan so'rashim kerak-da men. Hayvonsan. Molsan sen. Yirtqich hayvonmanmi? No. Ha, yo'q. Sen bunga ber savol. Men hayvonmanmi? Yo'q. Yo'q. Okey. Nimaman? Jonim bormi? Yes. Uchta to'rtta jonim bor. Jonim 3 ta 4 ta? Yo'q, hazil. Ha, mushuk emas, mushuk o'tib ketdi 3 ta 4 ta bo'lsa. Demak, Uchta jonim bo'lsa to'rtta jonim. yirtqichmanmi? Yirtqichsan. Quruqlikdami? Yo'q. Ha, demak suv hayvoni ekan. A? O'txo'rmanmi? Ha, Yo'q, o'txo'r emas. O'txo'r emasmanmi? Yo'q. Okey. Sen savol ber. Suvda suzadimi? Hayvon emas u. Lekin hayvon emas bo'lsa ham suvda suvda suzish mumkin, lekin yo'q, suvda suzmaydi. Yo'q, suvda suzmaydi. Sen. Suvni yirtqichimi? Aha. Sharkmi? Akulami? Akula, yes. Sen qayerda o'ylayapsan? U easy. Peasy lemon squeezy. Suvda yuramanmi? Yes. Delfinmanmi? Yes. Sen qayerdan ko'rib olyapsan? Suvda Qurbanamsan sen. Bo'lib berib tarqalaman keyingisini. Shiylaymiz, shiylab olaylik, juda oson bo'lib qolyapti menga. Sal qiyinroq yo'qmi? Men taqaman bunga. Ya, Almashtirlik bo'lmayapti. Men cho'ta sezib Bu o'ziga tushadi-da bu. Og'ir joyga bosadi-da bu. Keyin qaramada, bunday qil. Yo'q. Mana bu tomonga qarataylik. Olib tashlamadik. Okey. Olib tushmaydi. Topolmaydi baribir. Sendan boshla. Nima? Bunday qil, aylanamiz. Bundan Olib savol tasha. Ha, bo'pti, biz ber. Nimani? Ko'zingni qarab bilib. Unaqa savol berma-da. Echkisan, echki. Jonivormi? Yo'q. Yo'q. Joni bormi? Yo'q. Okey, jonsiz predmet. Keyingisi. Jonim bormi? Yes. Okey. Odamlar meni yaxshi ko'radimi? Ha, seni yaxshi ko'radi. Unaqa sevmaydi. Normal. Yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'raman. Okey. Itmanmi? Yo'q. Gov gov deb qo'y. Keyin. Joni yo'q bo'lsa. Aha. Boya banan o'tib ketdi. Aha. To'pam o'tib ketdi. Hamma joyda bor. Topiladi. Hamma joyda emas, topiladi. Keyingi savol beraver. Topiladi bo'lsa. Qo'yxonami? Ya, to'g'ri. Reshetka bor-ku. Bu yangi yil nechasi bilan yigit. Mana misol uchun o'shanda sen keng, ana misol uchun jon yo'qmi? Endi toraytirda. Yeyiladimi desang bo'ladi. Yeyiladimi? Yeyiladi. Okey. Ana topolmayman bunisini. Aniq. Yeyiladi. Suyuqlikmi? Suyuqlik. Ha, narsami? Sho'rvami? Yo'q. Suyuqlik bo'lmasa. Okey, Bo'ldi. pas. Sen so'ra. Men nima dedim oxirida? Nimami? Qo'yxonami? Mana shu qo'pilab tashlaychi, Oynaydi ko'rmadi, ha? Ya, qaraganim yo'q. Achchiq. Hop. Odamlar yaxshi ko'rsa meni. Hop. Hayvon bo'lsam, yirtqich bo'lmasam. Bitta kofengni ichib ko'raychi. Yirtqich emasman-da, to'g'rimi? Yo'q, yirtqich emas. Suv. Okey. Ha. Uy hayvonimanmi? Uy hayvoni, ya. Shu aytmaysanmi? Yo'q, yo'q emas. Go'shimni yeyishadimi? Yes. Molmanmi de? Molsan. Molmanmi? Yo'q. O'sha Sen sen lekin molsan. Давай. Da. Sen. Sen molsan lekin, o'sha. Molmanmi? Yes. Yo'q. Yo'q. Savol berdingmi hozir yo просто? Joni yo'q bo'lsa, yeydilarmi? Yes. Yeyiladi. Biz ham yeymizmi? Ha, конечно. Biz ham yesak. Biz yeymiz, Koreyada yeyishimiz qiyin, kamta chunki. Lekin yeb keldik orada. Halol ekan. Ha. Вообще yaqinlashdi. Go'shtmi? Yo'q. Yo'q-da. Jonsiz narsa dedi, ha? Siz. Okey, jonsiz. Iya, topdim men. A, keyin aytasan. Yeyiladi. Yeyiladi. Fast foodmi? Yo'q. Yo'q. Bo'ldi, Bo'ldi. Yutqizdim shekil. Sen molmassan. Hayvonim bo'lsam, shoxim bormi? Yo'q. Shox. Oh. Shoxning ba'zida paydo bo'lib qoladi. Ha, shoxim borish bo'lishi. Xato aytdim. Bo'lishi ham mumkin. Ba'zi ba'zi. Endi yaqin bo'lib ketdi juda. Ba'zi ba'zida shoxim bor. A, qo'ymanmi? Qo'ysan. Okey, ikkalamiz Okey, ekanmiz o, lekin o. Men forever so'rayman forever endi sendan. ketar shekilli. Hot dogmi? Yo'q. Yo'q. Sendvichmi? Keyingisiga olib qo'y. Hot dogmi? Yo'q. Yo'q, keyin. Sendvichmi? Yo'q. Halol nima yegan bo'lsa, nima yeb kelgan? O'zbekistonda Juda tayyorlanadimi? yaqinlashding lekin. O'zbekistonda Tayyorlanadimi? O'zbekistonda bor. Yeyiladi. Joyda bor dunyo Yeyiladi. bo'yicha. Pitsami? Yo'q. Okey. Ha, Ha, biz forever. halol nima yegan bo'lsak? Sho'rvami? Sho'rvani ichaman. Yo'q. Har bu halol haromni aralash degan aloqasi yo'qmi? Yo'q, Aloqasi yo'q. Go'sht emas, ha? yo'q. Yo'q, keyingisiga o't. Go'shtmi bu? Meniki yeyiladigan narsa bo'lsa. Yeyiladigan. Shirinlikmi? Yo'q. Yaqinda borib yeb keldik deyapti. Voy, damn. Qachon? Вообще yaqinlashtirib yubordi. Nima? A, topdim. Aytaymi? Ha. Pitsami? Voy. Yo'q. O, halol harom anaqa narsa bo'lmasa. Yaqinda nimaga bordik? Menga ozgina hint beringlar endi. O'zbek oshxonaga bordik-ku onamga, burgerga. Yes. Seniki suyuqlikmi deding-ku? Ha. Suyuqlikmi? Suyuqlik deganda ha dedik. Undan keyin pitsa mitsa deb yuribsan. Sho'rva dedim-ku. Yo'q. Yo'q dedik u keyin. Sho'rva. Bo'ldi, tugadi seniki. Men so'raymi? Ha. Men ayga borib nimalar yeb keldik? O'sha bittasini aytmading hali. Burger. Yes. Voy aytdim. Sendvich deding. Bu ovqat emas-ku. Ovqat. Sut ovqat emas-ku. Nimaga Kim ovqat dedi? Sho'rva deding, yo'q dedik-ku. Ovqatmi dedim, shekilli demadim. Yeyiladi. Suyuqlikmi Ha, deding? yo'q. Men sut olib tashlabmiz o'ylabman bekining. Yo'q. To'g'risi. Bir, ikki, uch. Men o'zimga o'zim taqib olsam bo'lmaymi? Men taqaman senga. Men yo'q, endi men dimog'imga taqaman. Qarab tur. Okey. Buni topish qiyin. Turishlarni qaranglar. Ye, nasiga. Men qarab o'tiraman. Menga taqasanmi? Kimga taqaman? Sen taqma, qo'ling barakasi bo'lyapti shu yerda. Kim taqsin? E, o'zi taqib yuborsin. Sen taq- ko'rdingmi sen buni, taq. ko'rmadingmi? Bilmayman. Sen Taqib taqib yo'q. Давай. Ber, ko'rsataylikchi. Ey, men Kameraga. menga taqasan. Men ko'rmadim. O'sha yerda. Ey, ha, g'alati bo'ldi hozir. Keyincha? Nimaga? Chunki o'zing O'zini o'zinikini ko'rmasa bo'ldi-yu. ko'rmadingmi? Nima? Oh, nice. Okay. Men lose qildim ha, men boshlayman men. Ha. Joni bormi? Yo'q. Okey, jonsiz predmet. Topdim. Yeydigan narsami? Yo'q. Joni bormi? E, bo'ldi, bittasi bor. Savol ber. Sen. Jonim bormi? Yes. Men kimdan so'rashim kerak? Mendan so'raysan-da, bunday ketadi. Okey. Jonim bo'lsa, Anaqa bilan. hayvonmanmi? Yes. Hayvonmanmi? Yovvoyi hayvonmanmi? Yes. Suvda suzmayman. Yo'q. Okey. Uchalamanmi? Yo'q. Yo'q, o'tdi. Okey. Sen so'raman. Ovoz chiqaradimi? Yo'q. Yo'q. Ovoz chiqarmaydi? Velosiped ovoz chiqarmaydimi? Yo'q. Yo'q. Velosiped emas? Yo'q. Voy, cho'tta. Meniki hayvon emas. Yo'q. Bo'ldi. O'tkazamiz. To'xta, hayvon emas dedim-ku, yo'q deding. A, to'g'ri, hayvon emasligi Ha. to'g'ri. Hayvon emas. Yesa bo'ladimi? Yo'q. Mana buni yeb bo'lmaydi, bolajonlar. Bo'ldi, tugadi. Keyingisi. Xo'sh. Yovvoyi hayvon bo'lsam. Yana ham narrow, torlaytirsang bo'ladi lekin. O'shada. Ucholmasam. Tuxum qo'yamanmi? Tuxum qo'ymayman. Okey. Ucholmayman. Sen so'rayman. Nasıl? A, joni yo'q. Ovoz chiqarmaydi. A, cho'ponlar ishlatadimi? Cho'ponlar demayapti-da. Ayol qo'yxona narsa esimga kelyapti, panjara esimga Yo'q, kelyapti. emas. Ha, demak, okey. Men so'rayman sendan. Ha. Biz ishlatamizmi buni? Nima maqsadda ishlatar ekanmiz? Endi shuni so'ra ta. Nimagaligini. Hamma ishlatadimi? O'sha narsa bo'lsa ishlatadi, ha? Nima ekan, a? Aytib beraymi? Voy. Joni yo'q. Yo'q, yo'q. So'ramagan, so'ragan savollarni so'ramada. Planshetmi? Okey, yo'q. Sen so'ra. Planshet shu kartani ichida bormi? Bilmayman-da. Ha, bo'pti. Ko'rmaganman hali. Hech. Xo'sh. Yeydigan narsa emas meniki. Yo'q, hayvon bo'lsam. Endi kategoriya bu. O't yeymanmi? Yes. O't yeymanmi? Qanaqa Bu degani yirtqich emas degan. O'shada. Qanaqa kategoriyada bir savol? Ovoz chiqaradimi kategoriyasiga bor. Deyarli hamma hayvon ovoz chiqaradi-yu. Seniki emas, unikini aytyapman. Ha, tiqillatmaydi. Tiqillatgani yo'q, uncha. Afrikada uchraymanmi? Yes. Afrikada. Jirafamanmi? Yes. Keyingisi. Sen qayerdan ko'rib olgan? Yo'q. Tez topib qo'yding. Yo'q. Ha. Ovoz chiqaramanmi? Aha. Qanaqa? O'sha jonsiz predmetlar ovozini qilib chiqsang ham topib olasan. Просто men aytyapman. Ovoz chiqarmaydi meniki. Jonsiz predmet bo'lsa, ovoz chiqarsa. Biz ishlatsak. Men ham ishlatamanmi? Sen ham ishlatasan. Men ishlatarkanman men. Kattami, kichikmi deb birinchi. Kattami, kichikmi? Unaqa dema, voy. Ay, ko'zim. Ha, bo'ldi, topdim. Холодильник mi? Yo'q. O'tkaz. Sportchilar ishlatadimi? Yo'q. Давай. Arg'imchoq hayolimga kelyapti. Okey, sportchilar ishlatmaydi. Biz uyda bormi? Aha. Uyda ichidami, tashqarisidami? O'sha tomonda. Uyda ichida ekan. Yo'q, Uyda ichida emasmi? yo'q, keyingisi. Aa, topdim men. Sen so'ra. Ovoz chiqarmaydi, a? Yo'q. Aa, Sen kategoriyaga bo'l sen ham. O'sha kategoriya kelmayapti-da. Uylarda bormi? Yes. Seni uyingda ham bormi? Hozir yo'q. Aa, okey. Got it. Keyingisi. Karmi? Yes. Vilkamida? Voy, turgan ekan. Orange. Orange. Orange Orange. emasda bu, kul. Haligi tangerine bu? Tangerine, bu tangerine. Voy. Ol. Hayolimga kelmadi. Jiyladimi? Biz ham yeylik buni. 1 2 3. Давай. Men Tohirjonga taqaman. Давай. Давай. Menga Abdurovga taqib Ha, ko'raman, okey. ko'rsatib. Okey. Zo'r narsa chiqdi senga. Давай, menga taqinglar, qani. Ko'rsat. Voy, voy. Daqib tur. Qo'limdan bitta olib beraman. Qani? Eh, garasda. Bittada yerasan bittasini. Bittada yo'q. Molmasmi? Boshladik. Qani? Boshladingmi? Men yutqizdimmi? Ha, sen Men boshlaysan. yutqizdim, ha. Jonim bormi? Yo'q. Voy, yana jonsiz predmet tushdi. Jonim bormi? Seni joning bor. Yo'q emanmi? Yo'q. Jonsizmanmi? Yo'q. Jonim bormidi? Yesa bo'lmaydi. Yo'q. Uyda ishlatiladi. Yesa bo'lmaydi. Uyda Keyingisi To'g'ri, to'g'ri Yo'q, savol, to'g'ri to'g'ri savol. Uyda bo'lmaydi. Uylarda bo'ladi. Uylarda? Bo'ladi. Yo'q. Yo'q, uylarda yo'q. Jonim bor. Yo'q emasman. Yes. Odamlar boqadimi? Boqadi. Topdim. Nima? Keyingida beradi-da. Ha, Yo'q. keyingi to'g'ri. Odamlar boqsa. Hayvonmanmi? Yo'q, odamlar boqadi lekin. Hayvonsan-ta. Go'shtni yesa bo'ladimi? Go'shtini yesa bo'ladi. Go'shimda degan. Go'shtini yesam bo'ladi. Molmi? Yes. Molmanmi? Qoyil. Molmasman senga deb qa. O, boshda molmasman. Molsan sen. Okey. To'g'ri qo'ydim men. Senga Basing. keldimi, menga keldimi? Menga keldi. Okey. Hayvonmanmi? Yo'q. Jonim yo'qmi desam. Hayvonsan, endi Hayvon kiradimi? Kategoriyasi bor-da. Yo'q, hayvonmanmi deganim to'g'rimi axir? Yes. Hayvonnaqa hayvon emasda. Endi bu kategoriya, hayvonlarni ham kategoriyalar. Yovvoyi hayvonmanmi? Yo'q. Yo'q. Yovvoyi, uni unaqa kategoriyasi yo'q-da. Unaqa kategoriya. Unaqa kategoriyasi yo'q. Yovvoyimi, yovvoyi emasmi? Misol uchun, bo'l, yordam bera olaman. Yo'q, Qiyin ekan tomda. chekib. Yo'q. Okey. Yo'q. O'tkazaman, o'ringa tushgan. Cho'ponlarda bormi? Cho'ponlar yo'q. Yo'qmi? Ha. O'zi cho'pon bilan. Sen cho'ponchimisan, nima bo'ldi? Yana o'sha. Yo, uyda yo'qmi? Yo'q. Ha, bo'ldi. Keyingisi. Odamlar boqmaydimi? Yo'q. Yo'q. Primitiv hayvonmi? Nima degani? Haligi oyog'i yo'qmi? Bor. Bor. Oyog'i ham bor. Ko'p oyoq. Okey, okey. Ayt. Ha, bo'ldi, bo'ldi, topdim. Ir, seniki keldi. Samolyotmi? Yo'q. Sen. Tashlamanmi? Ay. U aytib qo'yapsan, dangali. Unaqa aytilmaydi, oyog'i ko'p deb. Oldin tushgan bunga deb. Yeah. Давай. Qanaqa? Menimcha oxirgi o'yin. Aha, Ha, mana shu oxirgi o'yin. Oxirgisi, давай. Chunki o'zi karta qolmadi. 1 2 3. Men senga taqaman. Ha, usta, seni qo'ling barakasi kelyapti чё-то. Buni ham topolmasang kerak. Okey. Samolyot topmayman shuni. What the hell? Hayotda topolmaysan buni sen. Qani? Okey. Sizdan boshlaydi Tohirjonxon. Ha. Tohirjonxon. Jon Spredidmi? Jonsizsan. Uylarda bor. Yes. Uylarda bor, yes. Hozir xonamiz ustida yo'q. Yo'q. Xonim ustida yo'q. Bo'ldi, tugadi. Xonamiz ustida Yo'q, yo'qmi? yo'q. Likopchami? Yo'q. Yo'q. Okey, vilka ekan unda. Joni bormi? Joni bor. Joning bor. Hayvonmi? Hayvon. Uyda boqiladimi? Yo'q. Bo'ldi, tugadi. Meni? Ha, Men jonim yo'q. Bor. Bor. Ha, bormi? Tugadi senga. Ha, yesa bo'ladimi? Yes. Yesa bo'ladi. Mendan so'raysan. Suyuqlik, ha, suyuqlikmi? Yo'q. Yesa Mendan bo'lsa. so'rayman. What the hell is that? Yirtqichmi? Yirtqich. Afrikada uchraydi. Uchraydi. Go'sht yeydi. Go'sht yeydi. Ismini bilmayapman-da, anaqa. Sherda turi bor-ku. Bombastic side eye. Shermi? Shermi? You're on fire. Wow. Yutib qo'yibman. Давай. Joni yo'q, ha? Joni yo'q. Yesa bo'ladi. Yesa bo'ladi. Ay, Bo'l endi kattalarga. Katta ko'llarga. Biz yeymizmi de? To'xta. Okey, biz yeymizmi? Ha, biz yeymiz-da. Hozir yemadik, a? Yo'q. Uni hayvonlar ham yeydimi? Nima yeydi? Hamma yeydi. Hayvon yesa ham bo'ladi. Bersang yeydi-da. Jim tur. Tarvuzmi? Yo'q. What the Okey. Meni jonim bor. Hmm. Hayvonman. Hayvon, ha. Oson ekan. Uylarda uchramayman. Uylarda uchraysan. Yo'q, uy hayvoni emasman. Yo'q. Demoqchiman-da. Lekin uylarda uchrab turaman. Sen savol. Devorlar tagida. Ye, nechta savol yutdi? Sen savol narsa bo'ldi, sen narsa Nimaga o'tib devor bo'ldi. tagida? O'tib bo'ldi. Bo'pti, Nimaga savol. unaqa? Yo'q, u savolingga emas. O'tib bo'ldi, chunki sen undan oldingi bergan savoling hali yo'q bo'lib chiqdi-ku. Nimaga? Qaysi biri? Iya, Hali uylarda sen bo'l, menga berasan, bunga ber. Ha, okey. Okey. Sen beraver savol. Yesa bo'ladi, joni yo'q. Hop. Ovqat qilib tayyorlanadimi? Yo'q. Yo'q, ovqat uchun ishlatilmaydi. Kategoriyaga bo'l yana. Ha. Okey, Okey. bor, tushundim. Devorlar tagida uchraymanmi? Ha, devor tagida uchraysan. Devorlar tagida yursam. Uylarda uchrasam. Pet bo'lmasam. Uy hayvoni bo'lmasam. Hasharotlar bilan oziqlanamanmi? Farqi yo'q. Yo'q. Go'sht ham yeymanmi? Yo'q. Ha, bo'ldi, sen javobing. Ha, shirinlikmi? Shirinlik emas. Okey. What does that? Go'sht yemasam, Endi hasharotlar so'ra, bilan oziqlanaman. keyingi safar. Shirinlik emasmi, boshqasini so'ra. Tuxum qo'yamanmi? Yo'q. Yo'q. To'g'risini bilmayman nima qo'yishini ochiq. Tuxum qo'ymaydi. Tuxum qo'ymaydi. Kichkina. Okey. Ovqat uchun ishlatiladimi yo ovqat? Yo'q dedi-ku boya. Ovqat uchun ishlatilmaydi. Yo'q dedi-ku. Voy, yeydigan narsa ovqat uchun ishlatilmasa. Ye, bo'l kategoriyalar. O kelmabdi-da. Jim tur, jim tur. Ustozga o'rgatma menga. O'tyapman hozir. Bo'ldimi, o'tib ketdimi? Ha, o'tib ketdi. Ha, okey. Ovqat uchun ishlatilmaydi dedimmi? Ha, shunaqa savol Okey, bermading okey, sen. Ha, ovqat uchun ishlatilmaydi. Yeyiladimi de, yeyiladi. Yeyiladimi dedim, yeyiladi deding ha. Ha, biz ham yeymizmi dedim, biz ham yeymiz deding Ha, ha. biz ko'p yeymiz. Pizzami? Yo'q. Okey. Bo'l endi kategoriya. Yo'q, bo'ldi, tugadi. Endi menga keldi. Biz ham yeymiz. Kichkina hayvonmanmi? Aha. Kichkina. Buni o'ldirib qo'ygim keladi. Abdurahim ko'p aytadi, o'ldirib qo'yaman, o'ldirib qo'yaman. Sudralib yuramanmi? Yo'q. Okey. Oyog'im bor, sudralib yurmayman. Biz ko'p yeymizmi? Tovuqmi? Ha, Tovuq jonsiz narsa, yo'q. Tovuq go'shti ham jonsiz-ku. Joni bo'ladi oldin tovuq go'shtini. Tovuqni joni bo'ladi-da, tovuq Okey, go'shti okey, bo'lishi. okey. Yo'q, endi yaqinlashib qoldim. Okey. Bitta aytsam yaqinlashib ketib qoladi. Ha, aytma, aytma. Aytma-da shunaqa narsani. Okey. Bo'l kategoriyaga. Qanaqa Go'sht Endi bunga emassan, hint beringlar biror. go'sht emassan. Xo'p. Ha, joning yo'q. Shirinlik Boya kategoriyasida. shirinlik emassan, pitsa emassan, yana bo'l, yana so'ra. Menga ham. Bu mana. Senmi? Senga aytsam yaqinlashib ketadi-da. Yo'q, seniki bitta yaqin bor hozir. O'sha sen yaqinlashtirib qo'yding o'zing. Endi so'ra. Chiqamanmi? Chiqasan. Yeah. What the hell is that? Men vash hayolimda hozir hot-dog yuribman. Topolmasdim ya. Hop, do'stlar, agar bu videolar qiziq bo'lgan bo'lsa, keyingi safar вообще bombasi bo'ladi. Albatta. Keyingi safarda mashhur mashhur blogerlarni olib chiqib topish qilamiz. Mashhurlari agar shunaqa qilishga keyingi safar shunaqa ko'ngilochar ko'rsatuv qilganimizda ko'rishni xohlasalaring, kommentariyada qaysi blogerni olib chiqishni yozib ketinglar. Taklif qo'ying. Keyingi safar podkast qilmaysizmi? Ya podkast bo'ladi. Keyingi ko'ngilochar. Keyingilarda. Ha, podkast qilamiz keyingi safar. Keyingi safargisi foydaliroq kontent bo'ladi. Bu safargisi shuncha ko'ngilochar bo'lyapti. Keyingi safargisida xudo xolasa ko'rishguncha sog' bo'linglar. Xudo xolasa ko'rishamiz. Bu safar kim yutdi o'zi? Men yutdim. Qaysi Men yutdim necha Oxirida Lekin- Patriot 3 tami 4tasini men yutdim. 3 marta. Oxirida emas, oxirida Patriot Yo'q, yutqizdi. ol, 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 sorry. Boshida ikkita. Menimcha, yo'q. menimcha hozir do'stlik g'alaba qozondi. Sen yutqizding lekin. Sen yutqizding, ikkalamiz. Naxorot men ko'pini yutqizmadimmi? Ikki Iye. martami yutqizdim xolos. Siz Toyim, to'rt marta toyim, yutqizdingiz. toyim, men 4 Toy, marta, to'rt 3 marta martami, 4 yutqizdingiz. martami yutdim. Yo'q, yutqizgan. Okey, conclusion. Conclusion, men yutdim. Bo'pti. Ikkalamiz beshtasini yutqiz. Okey, great. Next.